bo'lsam, boshladik bismillah rohmanir rohim. Alloh o'zi yordam degan. Assalomu alaykum kanalimiz doimiy obunachilari va endi obuna bo'laman deb turgan mehmonlar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugungi videorolikimiz domashniy kotlet har kim oilaviy sharoitda tayyorlaydigan darajada qilib tushuntirishga shunga qilib harakat qilyapmiz. Moslayapmiz. Restoranda taomlarni uyda sharoitga mo'ljallayapmiz. Tak, tanishtirib o'taylik. Sizga kerak bo'ladi kotlet uchun 200 gram yog' kerak bo'ladi. Bu qo'y yog'i, 1 dona non, oddiy novoy non 200 gramlik bu. 1 kilo 200 qo'y go'shti, laqim qo'yli go'shti. 1 dona bulg'or qalampiri. 300 gram 1 dona piyoz, grammi 300 gram. Maytda chesnogimiz bor, chesnog ham bitta 30 gram chesnog mana. Shtuklasak, bitta 10 dona. Ba'da kashish donani kuyilgani, ba'da sirani kuyilgani. Har qanday preparatni qo'shsalar ham bo'laveradi. Biz shunday fikuslarlik uchun shuni biz tayyorlaymiz hozir. Tak, sut kerak bo'ladi. Sut 400 mg. Bu nonni yutib olish uchun. Birinchi nonni yutib olamiz. Bismillah. Sutga nonni yaxshilab yutib qo'ydik. Bu yuguniga qadar qadar biz endi qolgan go'shtlarimizni to'g'rab tayyorlab olamiz. Mana biz ekskali bo'ribiz. Zanjirband ishi ishga tushdi. Mesor ko'proq pulni aytib olamiz. Go'shtimizni to'g'rab oldik, yog'ni ortamiz. Qizil bulg'or qalampiri bilan chesnok. Tak, endi piyozni aytib olamiz. Tak, deyamiz-da. Sirasi pirpirab olasiz unga yana. Tak, hamma yoq soldik. Hamma tabga qarab tuz solamiz. Hozir soramiz chunki pishirilayotganda ham ozginasini pishirib, tuzini tortib olsa ham bo'laveradi. Yana mesor bilan chiqaramiz. O'zi mana bag'da sut non sutga emib oldim mana. Bu qo'shilish sababi nima? Kotlet uzoq vaqt suv ichida turadi. Uzoq vaqt yumshoq turishligi uchun sut bilan nonni zamachib qo'yamiz. Qo'ndiramiz endi. Qarash boshlaymiz. Kotlet so'rab qo'ygan obunachilarimizga aytalar. Kommentariyada o'qib chiqamiz hammasini. Shu qarshilik narsalar ko'rsatiladigan jarayonga to'xtalamiz. Qarab oldik. Mesorobkani tishi 2 talik. Shuning uchun sizlar uyda chiqarsalaring 2 marotaba aylantirib chiqaringlar. Biz 1 marta chiqaramiz, u 2 marta tushadi. Tishi 2 talik uchun. Qarshimiz tayyor. Hozir qo'g'irish jarayonini ko'rsatamiz. Tayyor bo'lgan farshni. Tayyor bo'lgan farshni yaxshilab ishlab olamiz endi. Ishlab, g'ijimlab, ishlab, g'ijimlab. Kotletni xili turi ko'p. Kuzatayotgan shef-povarlar yoki universal povarlar bo'lsa, avvalo uzr. Lekin bu reset bo'yicha tayyorlab ko'ringlar, masalan zo'r chiqadi. Bu yog'da qovuriladigan kotlet va yana aytib o'taman, bu duxovkada pishadigan kotlet. Xotiram mening do'stim narsa qo'y. Hamma narsa demasang bo'lmaydi. Yapar narsa do'rami? Taka salom. Bo'ladimi? Bundan bir suhbating bo'lsa, qanday aytaman? Kimga mangyapman?
Barchamiz tayyor. Suharik. Magazinlarda sotilayotgan shakarsiz suharilar bor. Ashni o'xlig'da qolavosalaring panirovka bo'ladi. Tak. Boshladik. Bir 100 gramdan uzoq olamiz. 100 gramdan gidata 20 dona, 22 dona tushadi. 6 dona pishirib bo'ladi hozirga. Qo'lda ozgina yog'lab olsak yopishmaydi. Chunki bu qarch yumshoq. Sababi uzoqroq turish uchun ustib qo'yganmiz. Panirovkaga qo'shib olamiz. Buni yumaloq shaklda pishiramiz. Jigar aylantirib olsak ham bo'ladi. Biraz buni pishirgan endi. Tak, azamat yana olib kelib. Buni skavorodkada pishirsa ham bo'ladi. Bizda grill borligi uchun grillda pishiryapmiz. Forma, har qanday forma bo'laveradi. Ozgina yog'lab olamiz, qani maslahatimiz. Tayyor forma. Ezib-ezib qo'yamiz. Skavorodka ham xuddi shunday. Orqada qizaringacha kutamiz. Tak, bizga mana aylantirish vaqti keldi. Hop. Mana shu panirovka suxari zo'r tam beradi, ya'ni ham katta etib kelyapti. Lekin mana inshaalloh iftorlikka saharlikka tayyorlasangiz ham zo'r bo'ladi, to'yimli bo'ladi. Molni ko'proq qo'shsangiz yana ham qarshilaring ko'p, barakali bo'ladi. Kartoshka qo'shib olsa ham bo'ladi. Kotletlarni orqa oldi qizardi. Endi buni duxovkaga 180 gradusga 10 daqiqaga qo'yamiz. Ketdik pechga. Bu 180 gradus 10 minutda. Qatlet tayyor. Qatletimiz tayyor. Oldiga garnir bilan chiroyli qilib sizlarga ko'rsatamiz hozir. Garnirga biz guruchdan foydalanyapmiz. Oddiy ichiniga guruch solib, qatirib olamiz chiroyli qilib. Yaxshilab ezib, olma kiritib olamiz. Nishonda. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Mana shu holatda yo'llari katletlar terib chiqamiz. Har qanday ukrashina qilsa bo'laveradi. Albatta siz ham tayyorlab ko'ring. Zo'r to'yimli. Bu farsni tayyorlab, marazga hisob qo'ysalaringiz, ishlatayotgan kuni ertaroq olib, maydalab-maydalab ishlatsalaringiz bo'ladi. Sizlar bilan restoran O'zbekcha oilaviy menyularni o'stirish uchun biz xizmatlarimiz ta'zimdamiz. Sog' bo'linglar. Taomlarga. Taqsir. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mashina taomlardan chiroyli taomlar. Yaxshi bilmayman. Bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.